Endi shariat deymizu, shariat o'zi nima? Shariat to'g'risida ham avvalo tushunchaga ega bo'lingizlar. Shariat ya'ni mana shu Tavrotdan boshlab kelib tushyapti. İlk bor bir boshlab shariat Muso alayhissalom davrida kelib o'zini namoyon qiladi. Alloh marhamat qiladi. Shu hatto o'zini mana e, yaqinlariga, qavmi qarindoshlariga, boshqasiga uylanib, turmush qurib, boshqa qilib yashashga kelgan ummatcha hammasiga masalan nuqta qo'yadi. Endi bu irsiy buzilishlar boshqalarni hammasini holatini olish uchun. So'ngra mana Iso alayhissalomga Ruh Allohga kelingan Injil deydi. Injildan keyin muqaddas Qur'oni Karim so'zsiz. Shunday ekan mana Injilga ham aytaman, hamma ko'plar ko'pincha bir noto'g'ri bir fikrda nima bildirishadi. Ya'ni muqaddas kitob, bu muqaddas kitob singdirilib ketgan shu fikr. Aslida bir o'ylab qaranglar bir. O'zi Ollohdan kelgan nafaqat kitoblari har bir so'z muqaddasdir. Bu o'tirib ko'rsang ham kulgili, ham bir juda saviyasi aql pastli gapi. Hamma kitob baravar muqaddasdir. Shuni tushunish kerak. Endi bu din degan masalaga yetib keladigan bo'lsak, din nima? Din ana shu hayotiy tarz, ya'ni o'sha holatda yashamoq kerak degan ma'noda. Valiyad-din. Ya'ni shunday bo'lsa, shunday bo'ladi. Shunday qilsalaring shunday bo'ladi degan bilan bizni masalan Qur'oni Karimimizda ham berilyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Iza ja'a nasrullohi val fath va ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi azwaja fasabbih bihamdi robbik fastaghfirhu fa innahu kana tawwaba. Ya'ni bu dining komil qilib berildi. Bundan keyin komil degani to'liq. Endi hech qanday nuqson qolmadi. Demak, boshqa kitob yaralmaydi bundan keyin. Xulosa berildi. Bu degani man senga butun dunyo olam bo'yicha mana shuni hammasini bandalarga yetkazishingni masalan talab qilaman va shu kitob hamma uchun baravar dastur. Yashashga bir yo'riqnoma degan fikrlanma lafz marhamatlaridan keyin Rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlari ekan, mana o'zlari gapirganlar shu. Demak, hech bir nima qilmadi, boshqa payg'ambar kelmaydi, man oxirgi payg'ambarman. Bundan keyin ham, bundan oldin ham mana shu Iso alayhissalom vaqtida shu narsa gapirilgan bo'lgan. Hattoki bir Iso alayhissalomga ham san shuncha orqangdan bir payg'ambar keladiki, hatto bir nima deydi, kalishini iziga nima bo'lib qolasan, tarziga nimang yetmaydi degan darajada fikrlar bayon qilingan. Endi Xudo xolasa